Do'stlar, navbatdagi ma'lumimiz bor. Trenddagi ma'lumotimizni asboqlayotgan ish jarayonlariga ketyapti. Tegizli kirlarni mana shu tomondan kesib, shu tomonga qo'yib, tomonlar sog' bo'lgani uchun. Eshigini zaminga qo'ydik, rabochi, yozuvchilarni chiroyli qilib, gulday qilib ustakamiz tashlab berishyapti. So'ng tomlarini ham qo'yganlaringizda almashtirib, zakilovkalardan uzib, rabochi tomdan qo'yib, chiroyli qilib beryapmiz do'stlarim. Endi bolalarga e'tibor bermaysizlar. Bular tochkani xo'jayini bular. Bular endi ketaveradi bular. Kelaveradi, ketaveradi. Yaxshi ketadi. Do'stlar, jentramizda ham qilayotgan ishlarimiz davom etyapti. Aerovaklar o'tgan kelgandi. Aerovaklarni almashtirib, bunaqa karpetkalarni almashtirib, aerovaklarni karpetkasini almashtirib, do'stlar, aerovaklarni qo'yib beramiz inshaalloh nasib bo'lsa. Egalarda sok nok qilib beramiz. Kuzatishga davom etinglar do'stlarim. Yaxshi video, manfaatli video bo'ladi degan umiddaman. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa chiroyli qilib ikkimizda ham qilayotgan ishlarimiz jarayonini fonini qo'yib beramiz. Inshaalloh mana tomlarni qo'yib oldik. Raboch tomlardan selit qilib akkuratni olib, tochga berib chiqamiz zakilovkalarni inshaalloh nasib bo'lsa. Tomonlardan girmitkilarni qilib, tomondan maylarkalarni qilib, ichidan almashtirib, kirlarning shu qismini kesib chiroyli qilib bozorga qo'yib turamiz. Aytgan minatlarni jarayonlari ketyapti. Karbizlarni kempamatga tortib, bunaqa apparatga tortib, uzoqlashmaylar. Kech bo'lishiga qaramasdan qilayotgan ishlarimiz jarayoni qizg'in va zo'r ketyapti. Salom bilasizlar, kuzatgan uchun rahmat. Men bilan murojaat qilaversa do'stlarim, telefonlarimiz aloqada yozib qo'ygan. 727 aloqa telefonlarni ishlab turibdi. Salom bilasizlar. Nima deyapsan?